Oting nima? Firdavs. Qara uka, sen bilan hozir bitta ish qilamiz, senga sovg'am bor edi, qara. E? Qo'limda 4 ta shokolad bor, ushlab tur. Ha? Xohlasang shuni bittasini senga beraman. Xohlasang to'rttasini ham beraman. Ya aka, menga bittasini beraylik, to'rttasiga bo'kib qolaman men. Bo'kib qolasanmi? Ha? Bo'pti, uchtasini nima qilamiz unda? Uchtasini boshqa odamlarga berarsak-chi, zo'r bo'ladi. Tarqataveramizmi? Ha, mayli. Kimga beramiz? Farqi yo'q. Kim kelsa o'shanga beraveramiz. Bo'ldi, ukam, beraver unda. Ana odam kelyapti, ketdik. Qani? Assalomu alaykum aka. Ming mana shokolad sizga. Alaykum assalom. Tinchlikmi? Ha, endi sizni xursand qilmoqchi bo'ldim-da. Instagramga chiqyapmanmi? Ha, endi. Onam meni bunaqa omad deb tuqqan deb o'ylamagandim. Ha. Rahmat. Aka, ana ikkita qiz kelyapti. Ketdik, ularga ham beraveramiz. Bo'ldi, ukam, давай, xursand qilib ularni ham. Assalomu alaykum, Ahmad. Shokolad olinglar. Olishmadi. Orqa tomonda kelyapti. Assalomu alaykum, xolajon. Oling shokolad sizga. Nega? Ha, endi xursand qilmoqchiman-da sizni. Voy rahmat. Bu bola sizni xursand qilmoqchi bo'ldi, xola. Sizni ham. Yigit qo'ygan. Assalomu alaykum aka. Mana shu shokolad sizga bermoqchiman. Nega? Ha, Shuni shunchaki bayramga, sizni aka. yangi yilga xursand qilmoqchi Qo'ying, aka, edim-da. mana shu boladan siz uchun. Aka, avval oling sizga. Ha, shunchaki yangi yilga. Chin ko'ngildan подарка ana sizga. Rahmat katta. Aka, aytgan missingiz bajarildi. Uka, qara bitta savol. Nima uchun bu ishni qilding sen? Ha, endi nafsimga qul bo'lish yoqtirmayman aka. Unaqa qarasangiz tishlarim qurtlab tushib ketgan mana tishim. Hammasini o'zing yesang bo'lardi-ku, odamlarga tarqatib yubording. Ya, odamlardan yaxshilik qoladi endi baribir. O'zing shokolading qani? E, berib qo'yibman yaxshilikka o'rganib qolib. Nega bunaqa ish qilding? Ha, bilmadim endi, qalbimdagi yaxshilik jo'shib ketdimi? Endi har xil shunaqa qilmoqchiman o'zi, to'g'risini aytsam. Ota-onangga rahmat, ukam. Xo'p, Salomat rahmat, bo'l. aka. Hali sandaqa odamlar ko'paysin. Xo'p.